Mana bu kishi jahon chempioni bo'ldilar karateda. Mana yangi O'zbekiston massividan, yangi O'zbekiston massividan Gulshan qizimizga 2 xonali uy beryapmiz. Uyni uy mana gul. Mana gul sizga. Mana uyni vaucheri, hujjatlarni olib borib, rasmiylashtirib, hammasini qo'liga berasiz. Sizga mana shu 2 xonali uy muborak bo'lsin. Sizni mana shunday ta'lim tarbiya bergan ota-onangizga juda katta rahmat, ustozlaringizga rahmat. Shuning uchun intilgan, harakat qilgan yoshlar doim diqqat e'tiborimizda. Mana prezidentimizni nomlaridan sizga 2 xonali uy. Muhtaram prezidentimiz berdilar bu uyni. Mana shu 2 xonali uyga yaxshi yashab, sport bilan shug'ullanib, shoda-shoda medallarni